Bir odam aytadi, ticaretçi edim ben. Ticaret masalası da takriben 5000 dolarlık karz bölüp kaldım. Karz bölüş halatı da karzımını töl olma yapman dedi. Kazını aldı ki abardı. Kazını aldı ki alıp borgeni de etti ki pulun bor mu beresem mi? Ben bundan karz dorman lekin ber olmayım ben dedi. Kazı etti ta sen bu pulunu töle gününce ya ki seni örneğinden buran kişi töle gününce seni zindanban kılamız. Yani seni kamap koyamız. Degen de etti ki meni farzandlarım yaş, ayolim uyda xavotir oladi, bir kun muhlat beringlar, bir kecha. Ertalab kelaman dedim men. Ayolimga, farzandlarimga men aytishim kerakki, shunaqa shunaqa holat bo'ldi, men qidirmoqchi bo'lsalaringiz mahkamada bo'laman, ya'ni zindonda bo'laman deb aytish kerak. Xo'p, seni qochib ketmasliging uchun kim kafil? O adam aytdi, men qochib ketmasligim uchun payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'rtaga kafil qo'yaman dedi. Qozi ham aytdi, bo'ldi dedi. Agar sen va'dangda turmasang, erta qiyomatda men da'vo qilaman, arz qilaman Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga, shu odam sizni nomingizni o'rtaga qo'yib va'dasiga xilof qildi, demak bu sizni ummatingiz emas deyman. Bo'ldi dedi. Bordi uyiga, ayoliga bo'lgan holatni aytib berdi. Holatni aytib berganida ayoli ham zirak, siz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'rtaga qo'ygan ekansiz, o'rtaga qo'yibsiz. Keling shu kechqurun bir salovat aytib, yangi tahorat olib, 2 rakat namoz o'qib yotaylik. Uni ham yechimi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bo'ladi dedi. Haqiqatda shunday qildilar. Tahorat olib Rasulullohga ming marta ming marta salovat aytib yotganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u odamni tushiga kirib, "Ey birodar, ey faloncha, sen turasan ertalab bomdod namozidan keyin. Hokimni oldiga, valiyni oldiga borasan, hokimni oldiga borasan va aytasanki, meni 5000 dollarlik, endi o'sha payt 5000 dollar deyapmiz, 5000 riyol bo'lganmi o'sha? 5000lik qarzimni to'lab qo'yar ekansan. Payg'ambarimiz aytdilar, deysan. Sendan isbot talab qilsa aytasan. Kecha har doim 1000 ta salovat aytar ekansan payg'ambarimizga, kechadan oldingi kun 1000 ta salovat aytgansan, shu kun kechagi salovat aytishlikda sanoqdan adashgan ekansan sen. Shuni aytasan. Lekin sanoqdan adashgan bo'lsang ham oldingi kunlar kabi seni salavotingni payg'ambarimiz qabul qilibdilar deysan. Bordi hokimni oldiga aytganda 5000lik qarzim bor, siz shuni to'lab qo'yar ekansiz, Rasululloh aytdilar. Xo'p, nega men to'lashim kerak dedi hokim. Aytdiki, Rasululloh aytdilar, siz har doim 1000tadan aytgan ekan, aytar ekansiz. To'g'ri dedi. Bundan oldingi kunga 1000ta aytgan ekansiz, kecha salovat aytishlikda sanoqdan adashgan ekansiz. Adashgan bo'lsangiz ham Rasululloh avvalgi salovatlar sanog'ida sizni salovatingizni qabul qilgan ekanlar. O odam aytdi, bo'ldi dedi. Hammasi dedi to'g'ri. Seni dedi mana bu 5000lik qarzing va buni ustiga senga yana 25000 beraman dedi. Meni duo qil dedi. Bu qo'llarida pullarni olib yugurib mahkamaga boryapti. Mahkamaga borganda qozi aytdi, yugurma dedi sen. To'xta dedi. Sen uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni kechqurun men ham tush ko'rdim. Shu 5000lik qarzni men to'layman seni o'rningdan dedi. Bu aytdiki, yo'q, men o'zim to'layman. Mana pulim bor. Pul oldim, pul topdim dedi men. Men o'zim to'layman. Qozi aytdi, yo'q. Bu 5000likni men shaxsiy pulimdan o qarzdor yigitga o'zim to'layman dedi. Mana bu dedi 5000 sen qo'lingga ol dedi shuni. Keldiki berasan dedi. Shunda u yigit keldi mahkamaga. Arz qilgan.
mana bu 5000 qarzim sen ol deganda yo'q olmayman dedi. U men dedi sendagi 5000 ni hadiya qildim senga ihson dedi. Nega desa sen tufayli men ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tush ko'rdim, o'sha 5000 senga ihson dedi. Va hamma uyiga qaytdi. Uyiga aytadi, men qozidan, xovolidan olgan o'zim uchun olgan 25 ming va qarz 5000 300 ming va qozi menga berdi o'sha 5000 ni qaytarib ham olmadi, u yigitga beraman desam, u yigit ham mendan olmadi, u 5000 ham o'zimda qoldi. Qozi aytdiki, sen duo qilasan dedi, men 35 ming bilan uyga qaytyapman. Maqsad nima? Asosiy sabab Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovat. Birodar, bu narsaga kimdir ishonadi, kimdir ishonmaydi, bunga bizni e'tirozimiz yo'q. Bizni asosiy tavsiyamiz nima birodar, salovat ayting. Vaqtingizni zoya qilmang. Bu yoshlik, vaqt, g'animat, bular o'tadi birodar. O'tadi, ketadi. Ertaga yoki indinga yoki bundan oldingi kunlarni qanday o'tdikin? Biz nima qildik, qildirib o'tdik degan savolga erta qiyomatda biz javobimiz qiyin bo'lmasin. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytadilar: La tazula qadam 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'alu an arba khisalin. Erta qiyomat bo'lganida bandani qadami hisob kitobga kelganida bandani oyog'i bir joyda qotib qoladi, yurmaydi u. Na oldinga, na orqaga, na bir chetga. 5 ta xislati, 5 ta ishi uchun javob bermagunicha uni bandani qadami na oldinga, na orqaga, na do'zaxga, na jannatga yura oladi. An umrihi fima afnah. Butun umumiy umrini qayerga sarflaganligi uchun. Ikkinchisi an shababihi fima ablah. Yoshlik, ayni umri davomidagi eng shirin mag'zi, yoshlik davrini qayerga sarf qildi? Qayerga zoya qildi? Qayerga yo'qotdi? Qayerga u sarf qilganligi haqida Alloh taolo undan so'raydi. Va an malihi min ayna iktasabuh. Molidan so'raladi. Moli bor endi. Uyi bor, mashinasi bor, to'rtsin puli bor, sadaqotlari bor. Xo'p. Mana shu narsalarni u qayerdan qildi? Ya'ni qayerdan kasb qildi? Va to'rtinchisi an ilmihi ma amila fihi. Ilmi haqida so'raladi. O'sha ilmiga qanday amal qildi? Demak, salovat aytishlik savob ekanligini bilamizmi? Ilmmi bu? Ilm. Xo'p, qanday darajada biz amal qildik? Istig'for aytishlik gunohlarni kechiradimi? Kechiradi. Rizqni kengaytiradimi? Kengaytiradi. Mushkulotdan chiqaradimi? Chiqaradi. Xo'p, istig'for ilmini bildikmi? Bildik. Nega aytmadik? Shu ilmga qay darajada amal qildik, birodar? Xo'p, jumani o'qishlikni bilamizmi? Bilamiz. 5 mahal namoz o'qishlikni bilamizmi? Bilamiz. Xo'p, mana shu ilmmi? Ilm. Xo'p, shunga qay darajada amal qildik? Yetimni boshini silash yaxshi ekanligini bilamizmi? Bilamiz. Savob ekanligini bilamizmi? Bilamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yetim bilan men erta qiyomatda mana shunday bo'laman dedilarmi? Dedilar. Hadisni bilamizmi? Bilamiz. Demak, yetimga qaragan odam Rasululloh bilan birga mana shunday yonma-yon bo'lishligini bilamizmi? Bildik endi. Xo'p, shunga qay darajada amal qildik? Mana shu haqida Alloh taolo bizdan so'raydi. Shuning uchun bilganlarimizga amal qilaylik. Kam bo'lsa-da, oz bo'lsa-da, bardavom qilib, amalda bardavom bo'lishligimiz kerak. Birodar, bir narsa bor. Ko'pchilik buni tushunmaydi. Mana piyola to'lgan. Buni ustida yana suv qo'yaversangiz, piyolada to'xtaydimi? To'lgan bo'lsa to'kilaveradi bu. Lekin buni joyida vaqti kelganda gulga suv bersak, birovga ichishga bersak, bu bo'shab qolganda yana to'ldirsa, u to'lib qoladi. Ya'ni Alloh haq subhanahu va taolo biling, siz bandadan Alloh qarzdor bo'lmaydi. Siz berdingizmi, Alloh albatta joyini to'ldiradi. Siz yetimga berasizmi?
ayolingizga berasizmi, birodaringizga berasizmi, masjidga berasizmi, kam ta'minlanganga berasizmi, qarzdorga berasizmi? Beravering birodar. Sizdan aynan sizdan. Bandasidan Alloh hargiz qarzdor bo'lmaydi. Ziyodasi bilan beradi. Ham buni joyini to'ldiradi. Ham sizga savob beradi, ham gunohingizni ko'taradi, ko'chiradi, ham sizni martabangizni baland qilib qo'yadi. Hargiz Alloh taolo sizdan bandadan qarzdor bo'lmaydi. Shuning uchun ibodat, yaxshilik, zikr, tasbih, salovatda mu'min inson bardavom bo'lsin. Amal qilaylik shunga. Va bugungi kunda biz zoya qilayotgan narsalar, internet tarmoqlarida o'tiramiz. Kunlab, vaqtlab, soatlab vaqt qanday o'tganligini bilmaysiz. Lekin 3 daqiqa yoki 5 daqiqa amr ma'rufni eshitsak, mabodo ma'ruzani eshitsak, biz hammaga aytib yuramiz, birodar. Men mana ma'ruza tinglayapman. Mana men buni eshitdim, sen ham bitta eshitib ko'r deymiz. Lekin soatlab internet tarmoqlarida vaqt yo'qotganimizni hech kimga ayta olmaymiz. U vaqt o'tdi, ketdi. Na bugun hayotda, na bugungi kunda, na bugungi haftada ma'no va mazmun qolmadi. Shuning uchun biz har bir vaqtimizga qanchalik pulimizga biz bugun qanday baxilmiz, bergimiz kelmaydi, tejab, tergab beramiz, vaqtni ham xuddi shunday qiling. Tejang, tergang, bermang, zoya qilmang. Yo'l chetida tashlab ketmang vaqtingizni, birodar. Internet tarmoqida, telefonlarda o'tirib, behuda narsalarni ko'rib, vaqtingizni tashlab bir yoqqa yubormang. Haris bo'ling, bir narsa manfaatli ish qiling, fikrlang, undan ko'ra dam oling, undan ko'ra salovat ayting, undan ko'ra namoz o'qing, undan ko'ra bir yaxshilik qiling. Hech bo'lmaganda otangiz yoki onangiz tirik bo'lsalar, ularni oldilariga borib o'tiring, birodar. Shu manfaatli. Farzandingizga tarbiya bering. Kasal ko'rgani boring, yaxshilik qiling. Birovga yordam bering, nafaqat moddiy, ma'naviy yordam bering, dalda bo'ling, xizmat kuch ila yordam bering. Alloh taoloni o'zi hammamizga shunda fazil beradi. Alloh shunda hammamizga yaxshilik beradi. Alloh taoloni o'zi ibodatlarimizni qabul, barchalarimizni murod va maqsadlarimizni Robbim hosil aylab. Bugungi kunlarda bizlarni barchalarimizni qilayotgan ibodatlarimizni Robbimni Robbim o'zining dargohida qabul aylasin. Shifo talab Bodom opa, Burxonjon, Dilbar, Komil aka, Hurmat opa shifo talab ekanlar. Alloh taolo barcha shifo talablarimizni shifoi komil bilan Allohni o'zi siylasin. Azamjon, yakshanba kuni inshaalloh yakshanba kuni vafot etgan ekanlar. Alloh taoloni o'zi barcha vafot etganlarni oxiratlarini obod, murod va maqsadlarini hosil aylasin inshaalloh. Alloh taoloni o'zi barchalarimizni, duolarimizni, butun jamoatni duosini ijobat qilsin. Yana siz aziz jamoatda aytadigan takliflarimizdan, savobli amallardan Alloh taoloning fazli ila bugungi kunlarda havo isib boryapti. Havo isiganda, chilla vaqtida inshaalloh masjid tomlarini, ya'ni yomg'ir o'tadigan joylarini, chunki masjid tomlari tarixiy yodgorlik bo'lganligi sababli unga shifer yoki qanaqangidir to'sadigan narsa qo'ya olmaymiz. Har yili uni ta'mirlaymiz inshaalloh. Masjid tomlarini, butun umum tomlarini taqriban 1.5 ming kvadrat metr va butun masjidning asos qismini 1 metr yerdan 1 metr balandlikda bo'lgan joylarini, butun angaf qismlarini yiqitib, qaytib oq sement bilan ularni qaytib ta'mirlashligimiz kerak. Taqriban ustalarimiz hisoblashyapti, taqriban 200 million atrofida bo'layotgan ekan. Alloh taoloning fazli ila sher yurak birodarlarimiz, usta akalarimiz yoki mutaxassislarimiz bo'lsalar bizga yordamga kelsinlar. Alloh taoloning fazli ila masjidni hozir ta'mirlab olmasak, ertaga qishda yomg'ir o'tishligi yoki qor o'tishligi yoki ijtimoiy holati yomon bo'lib qolishligi mumkin. Alloh taoloning fazlidan umidvor bo'lgan holatda masjidda mana shunday ta'mirlash ishlarini boshlayapmiz. Alloh taoloni o'zi hammalarimizni sherik aylasin. Alloh taoloni o'zi masjidda bugun imkoniyati kimning imkoniyati bo'lsa, bu ham g'animat. Imkoniyatini kelib qo'ysin, yordam bersin, usta topib bersin, narsa topib bersin, bir narsa olib bersin yoki ovqat olib bersin yoki moddiy tomondan biz u sizga yordam bersin. Alloh taoloni o'zi hammamizni qo'llab-quvvatlasin, yaxshilik bersin.
ibodatlarimizni, qilayotgan xizmatlarimizni qabul aylab, mana shu masjidlar qancha bor, shular to qiyomatgacha kim ibodat qilsa, savobi bizga yetib boradigan darajada inshaalloh amallar qilishligimizni Robbim nasib aylab, har birimizga mana shunday jannatda qasrlarimiz bo'lishligini Robbim nasib qilsin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal mavla va ni'man nasir, bi rahmatika ya arhamar rohim.